Sizler bilen yana sevimli kosa tuğu ve sizler bilen Özbek Michael Jackson'ı Saman Daro. Ertalabdan ko'zlari mehr taratgan azizlar, barchaga yangi kun muborak bo'lsin. Chindan ham ko'zlar orqali ancha-muncha ma'lumot yetkazish mumkin. Ko'zlarimiz kuladi, ko'zlarimiz yig'laydi, ko'zlarimiz norozilik bildiradi, ko'zlarimiz mehr yo'llaydi, muhabbat taqdim etadi. Ko'zlar bilan gaplashish mumkin bemalol. Albatta. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, sevimli kun yana siz bilan. Aliga shu esingga tushdi. Bu ko'zlar, bu nigohlar, yuragimni parchalar. Bu ko'zlar, nimaga ko'z oynak taqib? Nimaga ko'z oynak taqib oldingiz sizlar ikkalinglar? Men tushunmadim. Nimaga oynani orqasiga o'tib oldingiz sizlar? Bu anti-blink. Bilasizmi, hozir aytamiz. Hop. Mana faktlarni aytish uchun. Faktlarni ayting, mana sizda ham bormi ko'z? Ko'z oynak to'g'risidami? Albatta. O'rtoqlar, ko'z oynak to'g'risida faktni eng zo'ri bizda. E'tibor beramiz. Demak, ko'z oynak juda ham qadimiy ixtiro hisoblanadi. Rim imperatori Neron o'z vaqtida gladiatorlar jangini sayqallangan zumrad yordamida ko'rgan. Bizga tanish bo'lgan ko'z oynaklar arab mamlakatlarida 10-chi asrda paydo bo'ldi. Oho! Qarang, bilasizmi, qadimgi eskimoslar ko'z oynak sifatida nimani ishlatishgan? Nimani ishlatishgan? O'qib oling, bolalar. Sinaklar bo'lagi bilan kovakli yog'ochlar. Nimaga ssenariyni o'qishmaydi bular? O'qiganmiz. Mutaxassislarning so'zlariga qaraganda, mutaxassislaring aynan sizni nimanidir ko'rmayotganingiz, ya'ni yoningizdagi narsaga e'tibor qaratmayotganingiz sizda ko'zda muammo paydo etar ekan. Endi bu haqda hali mutaxassislardan so'rash imkoniyati bo'ladi, a? Yoki hozirmi bo'ladi imkoniyat? Hozir yana bo'lar, lekin bilasizmi, yana bitta mehmonimiz bor. Feruza Boyjonova. Oshpazimiz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi kelibsiz. Kelibsiz. Rahmat. Qarang, bu yerda xurmolarmi? Doni, come on, brother. Bugun men sizlarga Eron xurmosi bilan hali xurmodan biz ishimizni tayyorlamadi, to'g'rimi? Xurmodan nima tayyorlab berasiz? Xurmodan tovuq qanotini xurmo bilan dimlangan taom. O'zi mualliflik taomingiz bo'lsa kerak, a? Shu ko'rsatmani qarang, boy eshitib qoldim-da, mualliflik taomlari. Gap yo'q. Juda ham zo'r. Sizga omad va bab bilishimiz kerak. Bugun nima bo'lishini dasturimiz. Bugun ko'rsatuvimizda Alim oyun bozar, senden bu yedi yalan. Gelipti bir tane olmaya ne hakkım var? Sonra nömeye göre kıldıysınız Faruk. Ha, sabahdır ki burası veriyor aslana. Dibi dikeyti, çünkü bu atasın, çünkü eti fatte. Peri birinci orunda içki organizmimizdeni sağlam ekenliğini korsatıp duradigen birinci korsat geç. Benim üstümden kulgen deyip bölgen bir vakiyanı alıp koyup klipke. Çünkü savalım var. Faruk. Juda kam tarim bo'lib ketdim-a bugun, ha? Mana hozir ko'rib turganingizdek, bu burun urug'i ushab qoladi, 100% ushab qolish xususiyatiga ega. Kim fanati? Hali bilmaymiz. Я хочу остаться с ней до конца моих дней. Aziz do'stlar, biz endi mehmonlarimizni taklif qilishni boshlasak. Bugun ko'z to'g'risida juda ham ko'p narsa gapirildi. Ko'z oynak to'g'risida aynan mutaxassisimiz borlar. Keling, mana shu mutaxassisimizni taklif qilsak. Shifokori borlar. Bugun mehmonimiz DJ Romeo. DJ Romeo. Bam. Hey. Yo baby, come on. Demak, bugun diskoteka bo'ladimi yana? Albatta. A, ko'zimizdan davolab diskotekaga yo'l olamiz. Albatin. Albatin. Albatta. Bizda esa shifokorini taklif etishni fursati yetib keldi. Shuning uchun Sa'dullo Xo'ja Ismoilovni taklif etsak, ya? Mutaxassis ko'z shifokori. Ko'z shifokori. Marhamat, taklif qilamiz. DJ, come on. Assalomu alaykum. Kelibsiz. Marhamat. O'rtaga. Shukr, siz avvalambor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.
Bilasizmi, men bitta savoldan boshlamoqchi edim-da, mana deyarlik 42 ga qarab ketayotgan bo'lsak, lekin avvallari kitob o'qiganimda unaqangi bir shuvalashib ketishlari bo'lmas edi. Lekin hozirgi oxir paytda SMS kelsa ham, o'qisam qariyapsiz. Aytaman-ku, qariyalarcha xafa bo'lasizlar. Lar olib tashing deb men bir marta aytmadim. Siz uni qo'ydingiz. Yoshlar, yaqinda yoshlar kuni bo'ldi. O'rtoqlar, men nima demoqchi bo'lganligimni oxirgacha eshitsak. Menga qanaqa ko'zoynak to'g'ri kelishini qanday bilsam bo'ladi? Sadulla Xo'ja Ismoilov 39 yoshda, ko'zoynaklar bo'yicha malakali mutaxassis. Optika sohasida 6 yildan buyon faoliyat yuritib keladi. Bo'sh vaqtlarida esa sport bilan shug'ullanishni yoqtiradi. Endi sizga avvalambor qanday ko'zoynaklar mos kelishini, bu albatta u ko'zingizni diagnostika qilish kerak bo'ladi. Albatta, qilgandan keyin va qanaqa ko'zoynaklar kerakligini vrach sizga mutaxassis sizga maslahat beradi. Lekin bir xil mahal ikkita ko'z har xil ko'radi. Bittasi yaxshiroq ko'radi, bittasi yomonroq. Shuning uchun bittadan tekshirishadi hammasi. Albatta, alohida tekshiriladi. Hozir tekshirib ko'ralamizmi? Hozir tekshirib ko'rish imkoni yo'q, sababi birinchidan men o'zim vrach emasman. Uni vrach tekshiradi. Voy to'xting. Ko'z shifokorini tanishtirdim sizni. Siz ko'zoynaklar mutaxassis. To'g'riladim, ko'zoynaklar mutaxassislar ekan. Demak, yaqinda ko'z shifokori bo'lar ekansiz. Albatta, biz niyat qilib chaqirdik. Albatta, to'g'riligiga ichini qarang buni. Bu nima? Gap. Bu yerda ikkinchi ko'ngil ozgina aynib ketar ekan, to'g'ri kengi degan ko'zoynak. Albatta. Endi qaranglar, hozir volshebniy yashik ochiladi. Har xil turdagi sehrli qutucha demoqchisiz-dek, to'g'rimi? Albatta. Bu yerda quyoshga qarshi ko'zoynaklar ham bor, quyoshga qarshi. Va tunga taqadigan chiqdi. Lekin men ko'rsataman. Kiygan shunaqalari ham bormi? Hozirgi paytda kompyuterda ko'p ishlaydiganlar uchun aynan quyoshga qarshi emas, shu mana shunday antiblik, antiblik deyiladimi? Mana shunday ko'zoynaklar ular rostdan yordam beradimi? Albatta yordam beradi. Bu ko'zni aynan ultrafiolet kompyuterdan chiqadigan zararli ultrafiolet nurlaridan himoya qilish xususiyatiga ega bo'lgan oynalar bor. Va shunga moslashtirilgan ko'zoynaklar bor. Aha. Shularni taqib foydalansa, faqatgina kompyuter emas, hattoki telefon, planshet, televizor. Bolalarga bemalol taqib qo'ysa bo'ladi. Albatta, taqsa bu hozir aksariyat yoshlar aynan shu televizor, telefon, planshet, kompyuterlardan zararlanib va yosh paytidan уже ko'z zrenyasini tushirib qo'yishyapti. Va ular uchun albattaki biz tavsiya qilardik antikompyuterni bo'lay aytganlarida antiblik ya'ni kompyuterdan himoya qiluvchi nurlaridan, da, kompyuterni ultrafiolet zararli nurlardan himoya qiluvchi ko'zoynaklarni tavsiya qilardim. Hozirgi paytda yana shu mavzuni o'zida-da. Endi hozir bu yog'iga biz inkor qila olmaymiz. Baribir planshet deymizmi, telefon deymizmi, baribir qaraymiz. Nimaga monitorga doim. Bu yog'iga endi iloji yo'q, faqat shu bilan bog'liq bo'lib ketdi hammasi. Shu nuqtai nazardan hisobga olib baribir ehtiyotkorlik chorasida yangiliklar bo'lyaptimi? Albatta bo'lyapti, juda ham ko'p yangiliklar. Men sizlarga o'zim ko'rsatish uchun juda ko'p bir misollar olib kelganman. Xo'sh. Mana bu kompyuterdan chiqadigan zararli nur, ultrafiolet nuri. Albatta bu kuchlilashtirilgani, bunchalik chiqmaydi kompyuterdan. Bu aynan kompyuterdan himoya qilish xususiyatiga ega bo'lgan ko'zoynak. Siz hozir nur taratyapsiz. Albatta, bundan nur taratamiz. Mana hozir ko'rib turganingizdek, bu nurni ushlab qoladi, 100% ushlab qolish xususiyatiga ega. Ko'zgacha yetib bormasa ekan-da. Ko'zgacha yetib bormaydi va yana bir narsani e'tiborga olishga harakat qilamiz, sababi imkon qadar katta bo'lgani yaxshi. Kompyuterdan oyna sababi bizda ham juda ham chustitelniy zonalar hisoblanadi va shotlardan o'tib ketmasligi uchun taqqanda kattaroq diametr bo'lsa, shuncha qancha katta bo'lsa, shuncha obzor kattaroq bo'lar ekan, dedim ya. Albatta, albatta. Linzaga qanaqa munosabatingiz? Linza o'zi zararmi? Chunki menga juda ham endi hozir agar raqobatchilari bo'lsa, sizga hozir yomonliklar linza. Yo'q, to'xtab turing. Chunki optikada ishlasalar, meni bilishlari kerak. Siz nazarda tutayotgan narsangiz yumshoq kontakt linzalar. Aynan ko'zni ichiga taqiladigan. Bilasizmi, har xil ranglari bor. Shunaqa chiroyli yoqadi. Har xil ranglari bor. Bir narsani hisobga olish kerak. Bizning ko'zimiz aynan qorachig'imizni o'zimiz nafas olgandek nafas olish xususiyatiga ega. Ko'z nafas oladi. Endi siz tasavvur qiling, nafas oladigan ko'zingizni ustiga niqob. U ham selofanni. Endi to'g'ri, hozirgi linzalar bor, zamonaviy juda ham. U yerda
kislorodni pronitsayamiz deydi. Kislorod o'tkazish, havo o'tkazish xususiyatiga ko'p hisoblanadiganlari bor. Nu, baribir ham chiroy uchun taqmoqchi bo'lsangiz, ko'p taqmaganingiz ma'qul. Sababi bir kunda 2-3 soat maksimum. O'rtoqlar, bugun bizning studiyamizda juda ham ajoyib voqea ro'y beryapti. Bu yerda ham ko'zlarimizning nurini qanday ehtiyot qilishimiz. Albatta. Qolaversa DJ bizga kayfiyat beryaptilar Ramayo har tomonlama. Taom tayyorlanyapti. Taom tayyorlayaptilar. Lekin bizga bilasizmi nima yetishmayapti? Bizga bilasizmi shunaqangi o'tkir ko'z yetishmayaptiki, hozir o'zidayoq bizga qarab kim qanday musiqani istayapti, mana shuni bilib beradigan o'tkir ko'z yetishmayapti. Xo'sh. Bor shunaqasi bilasizlar, bilmaysizlar? Yo'q. San'atda yangi yulduz paydo bo'ldi. Ha, to'xtanglar, to'xtanglar. Yo'q, yo'q, to'xtamayman, to'xtang. Mana endi gapirib olay. San'atdagi bu yulduz yorqin va bitta-ikkita qo'shig'i bilan o'sha nafasi bilan ancha-muncha muxlislarga ega bo'ldi. Hozir rostdan ham shunaqa iqtidori bor ekan. Hozir qarab kim qanday musiqani istaydi? Albatta. Endi jonli ijro degan paytda jonli ijro mazada ekan. Ashulani yaxshi ko'rasizmi? Ha. Bizning O'zbekiston juda ham Michael Jacksonlarga boyda. Bizda iste'dodlar juda ham ko'p. Eng muhimi ularga e'tibor qilish. Bugun shunaqangi ajoyib bir estrada xonandasi, yosh chiqib kelayotgan yigitlarimizdan va o'ylaymizki, bu yigitning kelajagi porloq, chunki san'ati haqiqatan juda ham maqbul bo'lganligi uchun biz taklif qildik. Studiyamiz mehmoni Farrux Fazel, встречайте, господа. Farrux Fazel, 26 yoshda. Xontaxta Battle teleloyihasida 2-chi o'rin. Million uchun kuyla, yoshlar kuylaganda teleshoularda esa mutlaq g'olib bo'lgan. San'atga qadam qo'yganiga 5 yil bo'lgan xonanda jonli ijroda maromiga yetkazib kuylaydi. Va yolg'iz emas. Farrux yolg'iz kelmabdilar. Endi har doim eng yaqin do'stim, eng yaqin do'sti bo'lsa kerak mana shu Gitarbek. Assalomu alaykum. Sizga savollarimiz bor bugun. Aynan o'zimiz shaxsiy savollarim bor, mayli ustozlarimdan keyin. O'rtoqlar, iltimos qilaman, shaxsiy xusumat yuzasidan bo'lmasin suhbatlar. Biz bu yerda faqat ijod to'g'risida. Albatta, faqat ijod. Faqat ijod. Marhamat. Sizga jonli ijro qilish uchun shu yer qulayroq bo'ladi. Albatta. Ustaroxon, marhamat. Farxoldingizda o'tirganimdan juda ham xursandman, bilasizmi? Baxtiyorman bugun. Oldingizda o'tirganimdan. Shu men Xusnorani bu darajada fanati, muxlisi deb o'ylamagan. Shu darajada kim bu fanati? Kim bu fanati? Hali bilmaymiz. Farrux, xush kelibsiz. Sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Xush kelibsiz. Yaqinda ijod boshladingiz, lekin allaqachon ko'pchilikni tilidasiz. Nafaqat tilida, qalbida siz ko'pchilikni, chunki sizni qo'shiqlaringiz chindan ham yurakdan joy olganini his etyapmiz. Yaqinda mana qanchadan qancha premyeralar bo'lyapti o'sha televideniya, radiolarda chindan ham qo'shig'ingiz tahsinga loyiq. Rahmat, rahmat. Avvalambor assalomu alaykum barcha-barchangizga. Taklif uchun chaqirganingiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling. Qo'ldan kelgancha harakat qilib ijod qildik va bu ijod mahsulimiz tomoshabinlarimizga yoqadi degan umiddamiz. Albatta yoqadilar menimcha. Endi Farrux'ni juda ham ko'p aytaylik boshqa musiqali proyektlarda ham aktyorlik qobiliyatini, ham har xil janrdagi qo'shiqlarni ijro etishi bilan yaxshigina ishtirok etdi. Biz buni ko'rdik va bildikki, demak bu yigitda haqiqatan iste'dod bor. Sevimli kun ko'rsatuvida albatta bunaqangi yigitlardan bir chiroyli qo'shiqlar yoki premiya quruq qo'l bilan kelmagan bo'lsangiz kerak. Yo'q, albatta. Bir banka tuzlama olib keldingizmi? Albatta. Tuzlama. Keyin ro'yxat yozib yuborganda tuzlama, kartoshka tuxum hammasidan oldingiz. Hammasini o'sha aytganingizdek. Mana pishiryapti, albatta. Bizda bo'ldi. Kelgan mehmonlarni shunaqa hazirlashib turamiz kelgan mehmonlar bilan. Farrux'dan biz bugunga iltimos qilganmizki, mehmon bo'lib keladigan bo'lsangiz, ukajonim, chiroyli bir premyera bilan keling. Chiroyli premyera bilan kelganlar bugun. Qarang, aktyorlik mahoratlari haqida gapirdingiz, balkim aktyorlik, men masalan bilmasdim aktyorlik. Klipda ko'rsangiz, aktyorlik mahoratini zo'r ko'rsatishgan. Zo'r ko'rsatishgan. Lekin bilasizmi, premyeram menimcha endi sevimli deb bo'lyapti, lekin ijtimoiy tarmoqlarda premyera bo'ldi, to'g'rimi? Albatta. Xo'sh. Kecha YouTube Rizanova kanalida birinchi klip ommaga ko'rsatildi va yaxshi ijobiy kommentariyalar. Natija yaxshi bo'ldi. Natija. Tarqalib ketdi yugurib. Juda yugurib. Xo'p, nechta odam ko'rishibdi uni? Qancha tomosha qilinibdi? 30 mingdan ortiq. 16 soat ichida, ya? Juda ham zo'r. Bu juda ham bu yaqinda mana ilk qadamlaringiz, yaqinda boshladingiz, to'g'rimi? Albatta. Shu paytda o'zida birdaniga mana shunday bir olqishlarni, maqtovlarni eshitish boshqacha bo'lsa kerak. Juda ham yoqimli his bo'lar ekan. Baribir san'atga endi kirib kelayotgan odamga ijobiy
maqtovli gaplar juda ham yoqadi. Farox, hozir necha yoshdasiz? Hozir 26 yoshdaman. 26 yosh. Ko'zoynakka ehtiyoj yo'q, ha? Yo'q. Hali yo'q. Kecha taqib ko'rmaganmiz kecha. Yo'q, quyoshdan himoya qiladiganlarni taqamiz. Menimcha Husnora Faroxi bu klip to'g'risida juda ko'p ma'lumot biladiganga o'xshayapti. Keling, mana shu qiziq ma'lumotni hozirgi sahifamizdan keyin tomosha qilsak. Xo'p. Marhamat. To'g'risini aytsam, kecha shu premyera bo'lishi bilan Instagram sahifamga juda ham ko'plab insonlar shu klipni yuborishdi. To'g'risi tushmadim. Telegramdan kelib yotibdi. Nima bo'pti bu klipga deb ko'rdim shu klipni. Xo'p. Va klipda ozgina aynan meni ustimdan kulgandek bo'lgan bir voqeani olib qo'yishdi klipga. Shunga savolim bor. Farux. Kutilgan savol. Kutilgan savol. Chunki bilasizmi, o'zim men ahamiyat bermasdim agar shu ko'p odam yubormagan edi. Sizlar nimaga ko'ra qildingiz, Farux? Ha, savollarga urushib beringlar rostdan ham. Nechimi? Why? Men bu klipim bilan, ya'ni bu ilk mualliflik qo'shig'im va unga suratga olingan klipda hech kimning qalbiga tegadigan gap yoki qanaqadir bir suratga olinayotgan va olib bo'lingandan keyin ko'rsatiladigan natijalar unaqa yomon ta'sir qiladi deb o'ylamagansiz. Да, я не хотел этого, чтобы приняли как-то негативно, но оказывается получилось так, что Husnorichka увидела и обиделась. Yo'q, xafa bo'lganim yo'q, to'g'risini aytsam, xursand bo'ldim. Husnora menimcha xafa bo'ladigan emas. Yo'q, men xafa bo'lmadim, xursand bo'ldim. Ozgina boshida xafa bo'ldim, lekin keyin xursand bo'ldim. Demak, Instagram sahifam yaxshi ketyapti. Agar o'shdan albatta, bunda hamma narsadan yaxshi bo'lsa bo'ladi va o'shayotgan bo'lsa. Hikmatdir dunyo. Albatta. Farux Fazel bugun studiyamiz mehmoni. Kelinglar Faruxdan jonli ijroda. Kelinglar. Mana do'stlari bilan kelgan ekan. Ovoz operatorlarimizdan harakat iltimos qilardik, mikrofonlarni qo'yib berishsa. Bilasizmi, Samandar aka, sezgan bo'lsangiz, Farux juda ham ko'p rus tilida gapiryaptilar. Bu bejizga emas, chunki 6 yil boshqa shaharda turib endi yaqinda keldilar. Ya'ni boshqa shahar, rusiy zamon, Rossiyada bo'ldingizmi? Albatta. Boshqa davlatda bo'lgan. Boshqa davlatda bo'lib. Boshqa davlat, boshqa shahar. Oshiqroq muddatda. Вот, yo'da учился, получал образование и плюс работал. И вот приехал, начал, да, musiqaga bo'lgan mehr muhabbat baribir kuchlilik qilib, mana bugun sizlarni studiyada mehmon bo'ldim. Mana qarang, men bilasizmi nima deb va'da berdim? Shunaqangi o'tkir ko'zlari borki, Farux dedim. Kim qanday qo'shiq istashini ko'zlari qarab bilib oladilar deb va'da berib qo'ydim. Ko'zlarga ham qara bilasizmi ko'zlar orqali? Ha, buni kayfiyati shunday deb, o'sha mimikalardan biladi-yu. Shuning uchun qani shu mana biz o'ylashib qo'y, men bilasiz ko'zsiz. Oxirgi hitlardan. Lay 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 la lay la la lay la lay la lay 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 la lay la la lay la lay la lay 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 la lay la lay la lay la la lay lay стройная и симпатичная осанка аристократичная талантливая и тактичная Умеет классно рисовать, но вот беда, характер непростой. День ото дня каприз очередной. Ой, никак я не могу ее понять. Мне так и хочется сказать, девочка, стоп, не надо путать шалахо с ламбадой. Под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо, поверь же мне, я парень, то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Лай, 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 лай. La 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 la. To'g'ri to'g'ri mana qarang, sezdingiz. O'tkir ko'zlaringizdan bir xuddi shu qo'shiq xolayotgandek. Endi bitta turkcha qo'shiq. Turkchadan qaysi qo'shiq xolayapmiz? Turkcha ham bormi? Istayapmiz. Iya, turkcha. Turkcha aytishimiz mumkinmi? Eski hitlardan bo'lsa. Ellerine sağlık. Hadi durun ve kutla bu zafer seni. Yüreğine sağlık. Yalan dünyanın tek seferim onu kaybetmek, onu kirletmek.
hırsın lasısleme. Hadi seni sevdim dilim bir daha. Gözümü karartık mıden taptım var. Diyecek misin söyle, diyse bilecek misin zalim? Zalim oyun bozarı senden bu yedi yalan. Girip de bir tane olmaya ne hakkım var? Zalim oyun bozarı senden bu yedi yalan. Girip de bir tane olmaya ne hakkım var? Zalim oyun bozarı senden bu yedi yalan. Girip de bir tane olmaya ne hakkım var? Özbekçe'de bir tane şurla bağır. Hani sınav koyalımız, improvizasyon sakın ait bir. Zahide aitken bir tane şurla bağır. Ha. Esizde bosa agar. Qani toping qaysi ashurlar qani? Menga juda yoqdi shu ashurlar. Qani gitarada qanaqa chiqar ekan? Hey nozanim sanam dedim zebo, zebo. Qora qoshu qalam dedim zebo, zebo. Sen yoqasan biram dedim zebo, zebo. Bitta qarab kulib ketding zebo, zebo. Sardan mı qomating, ermak qilish mi odating, qolmadi toqatim zebo, zebo. Sardan mı qomating, ermak qilish mi odating, qolmadi toqatim zebo, zebo. Super. O'zingiz stilingizni aytar ekansiz, rosa ham yoqdi. Bo'ldi, xafa emasman. Zo'r, zo'r. Har qanaqa stilda, juda ham chiroyli uslubda Sadulla Xo'ja aka, sizga yoqyaptimi? Albatta. Endi o'rtoqlar kelinglar, mundoq qilamiz. Yuqorida juda Farruh Fazilning yangi kliplari to'g'risida ancha gaplashdik, lekin klipni ko'rmadik. Kelinglar klipni birgalashib tomosha qilsak. Endi hozir Husnorani bergan ma'lumotidan keyin hamma qiziqibam, nima bo'pti o'zi, nima qilib Husnora ustidan kulibdi. Kim mani kuzatsa, Instagramda tushunadi, nima haqida gap ketdi. Va bilasizmi, hamma qiziqibam ko'radi albatta shu. Tomosha qiladi. Albatta. Idiot rich, как бы, ma'nosi. Nima haqida ketyapti deb. Fazel janoblaridan premyera. To'xta, qanaqa qo'shiq, hammasini bilib olaylik deb nomini. To'xtab turinglar. Ha, iye. Nomini, mualliflari kim? Ashula mualliflari. Qo'shig'imizning muallifi Shahnoz. Oo, Shahnoz. So'z muallifi Yakzon, klipimiz ideyasi Davron Kabulovga tegishli va aranjirovchik Jasur Abdurahmonov, Rauf Nabiyev klipimizni suratga olib berdilar va eng bizaga yordami tekkan, ya'ni shu ashulani boshidan oxirgi nuqtasigacha yetkizib, bizaga yelkama-yelka turib yordam bergan Munisa Rizayevaga kattakon bir minnatdorchiligimni bildiraman. Yaxshi, yaxshi. Bilasizmi, Davron Kabulovni chaqirmab, birga kelmabsiz-da? Birga kelishmabdi rostdan ham. Lekin menimcha keyingi 1-2 haftadan keyin birinchi Farruh borsin, keyin men kelaman deb o'tirgan. Kutamiz-da. Chunki juda ham chaqiryapmiz biz Davron Kabulovni. Suhbatlashish juda ham maroqlidi. Bilasizmi, Davron aka o'zi zo'r inson. Farruhdan e'tiborimiz ketib qoldi. Albatta. Qaytardik e'tiborni. Endi yangi klipni ko'rsangiz-chi, Samandar aka. Ko'raylik, va nihoyat klipi. Mana nomini hammasi aytilib, qo'y nomini ham. Klipni ko'ryapsiz. Albatta. Bor ana deb nomladik. Bor ana. Bor ana. Bor ana. Qanaqasiga tushunsa bo'ladi? Bor ana. Bor ana. Oy jolingdan so'ra. Labi shirib qosh chizganmanlar qara. Ketdik, premyera. Tomosha qilamiz. Bor ana. Chiroyli gul buyurtma bermoqchi edim. Yo, o'tgan safardagi bo'lmasin. Ha, Mr. X'dan deb yozing. Mana, biz kutgan kun ham keldi. Menga turmushga. Hozir kiraman. To'ydan keyin Instagramga kirmaysan. Telegramingni ham o'chirib tashlaysan. Va Facebookda ham umuman seni ko'rmayman. Va to'y bo'lmaydi.
to'ydim soxta kulishidan, tirnoq prikulashidan, bloggerman deb Instagram, TikTok, selfie video olishidan, sochlarimni bo'yashidan, bitaman deb o'ylashidan, ovozim Munisanikidan ham zo'r deb o'ylab, kuylashidan. Bo'ldi de xadingdan oshma, tabiiy chiroyingdan qochma. Accounting yopib qo'y, yoki bo'lmaydi hech qanday to'y. Qo'rqana, qo'rqana, oyjoningdan so'ra, lab shirib qosh chizganmi laqara. Qo'rqana, qo'rqana, oyjoningdan so'ra, ovqatni rasmga olganmilar qara. Torshimlarni doda ku deydi, fitness zalni moda ku deydi, yillab qo'lida kitob ushlamasdan. Yana aqlim joyida-ku deydi. To'dirdi mana bu afsonalar, gap o'rgatadigan dugonalar, nazorat qilmasam mana laqma, demaydimi aytgin begonalar. Qo'rqana, qo'rqana, oyjoningdan so'ra, lab shirib qosh chizganmi laqara. Qo'rqana, qo'rqana, oyjoningdan so'ra, ovqatni rasmga olganmi laqara. Shu yerda ham rasmga tushasizlarmi? Mana ko'rib turganingizdek, bugun ham Mr. X menga gul yuboribdilar. To'g'risi kutmagandim. Rahmat, juda ham xursand bo'ldim. G'oyani, g'oyi rostdan ham. Qarang, so'zlari ham juda ham chiroyli ekan. Aktyorlar ham yaxshi o'ynabdi. Hammasi bloger sezgan bo'lsangiz. Hammasi juda ham g'oyani qili blogerlar, yosh qizlar, hattoki Lola Yuldashevaning singlisi ham ishtirok etdi. Asal. Asal Yuldashev. Qarang, boshqacha bo'pti-da bu, hammasiga o'xshamaydigan bo'pti. Juda chiroyli bo'ldi. Yoqdimi sizga? Tabii ki, yoqdimi sizga klip. Qarang, aynan hozirgi zamon talabi, yoshlar hamma ijtimoiy tarmoqlarda hamma aktivligi to'g'risida. Juda ham g'oyat. Aziz tomoshabin do'stlar, endi bizni Sadir akamning vaqtlari chegaralangan bo'lganligi uchun sizga ruxsat beramiz aka. Sadir aka rahmat. Sadir aka rahmat. DJ'imiz zo'r kuzatadilar albatta. Ko'zoynaklarni Savodar aka, ranupa choy damla beraman mehmonimizga bugun maxsus. Mehr bilan. Mehr bilan. Albatta. Biz ham mehr bilan suhbatni davom ettiramiz. Mana hozirgi paytda erkak kishilar ham baribir kosmetologga murojaat qiladi, bo'ladi shunaqasi, chunki baribir san'atkorlar murojaat etmasa bo'lmaydi. Qayerdadir nimadir qarab yurish kerak. Nima deb o'ylaysiz? Erkaklar ham murojaat qilish kerakmi yo'qmi kosmetologlarga? Erkak kishilar ham kosmetologga murojaat qilishsa kerak deb o'ylayman. Chunki baribir sog'lig'iga qarab yuradigan odamlarimiz juda ham yetarli. Yaxshi. Biz kosmetolog taklif etganmiz. Studiyamizda kosmetolog Umida Sabargaliyeva. Taklif etamiz. Umida, xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Rahmat, rahmat. Men endi aytib qo'ydim siz o'rningizga. Yozda teriga alohida parvarish kerak deb. Rostdan shunaqami? Rostdan shunaqa. Bu yerda qandaydir
stol va ustida qarang qancha narsa. Demak, hozir nimadir tayyorlab beraylik. Nimadir bo'ladi. Ungacha yetib boramiz hozir. Sizlar u yerda ham nimadir pishirmoqchisizlarmi deyman. Ha, mana banan tuxumi uchun. Ertalabki bilasizmi, bananni tuxumga botirib, shirin tuxumga botirib zo'r nonushta qilsa bo'ladi. Ha, bo'ladi. Bolajonlar sizga. Nima qanday parvarish qilay? Qanaqa u alohida parvarish? Umida Sapargaliyeva 32 yoshda, dermatolog-kosmetolog. Bu sohada 10 yillik tajribaga ega. Oilali 5 nafar farzandi bor. Hamma qizlarimizga, erkaklarimizga parvarish quyoshdan. Hozir biz juda ham quyosh himoyalanish kerak. O'zi spetsial sonsozashitni kremlarimiz bor. O'shani har doim surib yurishni maslahat qilamiz. Erkaklar qay darajada kosmetologga murojaat qilishadi? Bormi erkaklardan misol uchun murojaat qilayotganlar? Mana shu oxirgi 2-3 yil ichida juda ham erkaklarning protsentovkasi ko'tarildi, chunki foizi ko'tarildi. Teri birinchi o'rinda ichki organizmimizni sog'lom ekanligini ko'rsatib turadigan birinchi. Demak, birinchi o'rinda ichki ko'rsatkich belgi beradi. Ichki a'zo ekan, belgi beradi. Qachonki ichki organlarimizda hamma narsamizda joy-joyida bo'lsa, значит, внешне yuzimiz ham chiroyli bo'ladi. Men bori zo'r, da, yuzimiz ham chiroyli bo'lib turadi. Tashqi ko'rinishimiz. Demak, biz ming niqob qilsak ham, agar ichimizda turli xil kasalliklar, muammolar bo'lsa, bu niqoblar yordam bermaydi. Yo'q, yordam bermaydi. Umidaxon, sizga savolim bor. Qarang, hozir juda ham issiq ko'cha. Endi biroz quyoshimiz juda aktiv bo'lib ishlaydi bizda. Qarang, SPF-ni har xillari bor. 30, 25, 40, 80 ham bor ekan. Ranopamdan yaqinda eshitdim. SPF 100 ham bor. Yaxshi savol. Plus 30, 20 yoshgacha bo'lgan qizlaringizga yaxshi tushadi. Chunki ularning kojasi juda ham nozik bo'ladi, balansi buzmaslik uchun, o'shaning uchun 30 ni surib yurishsa, 30. Da. 20 yoshgacha 30 plus yaxshi. 20 dan yog'iga bizani O'zbekiston aholisiga 50. SPF 50. Endi hozir niqob tayyorlab berasan? Ha. Uy sharoitida. Demak, tuxum ketadi unga, banan ketadi. Uydagi xolodilnik tushib ertalab yaqinimizdan nonushtasini olib qo'yarkanmiz. Olib qo'yarkanmiz da. Faqatgina iltimos, hamma niqobni kechasiga uyqudan oldin ishlatish kerak. Hozir ko'rsatib berasiz faqat, ha? Hozir faqatgina tayyorlash jarayonini ko'rsatishim mumkin yoki etib o'tib ketishim mumkin. Tayyor. Feruza opa. Xo'sh, taomimiz qanchada taxminan tayyor bo'ladi? Taomimiz taxminan 10-15 daqiqalarda tayyor bo'ladi. Tayyor bo'ladi. Salatimiz uji tayyor. Garnirim ham tayyor. Tovuq go'shtim pishsa tayyor bo'ladi. Men lekin beshafqatlarcha munosabatda bo'laman bu taomga. Mayli. Ko'rinishidan juda shirin, juda ham mazali bo'lyapti. All my troubles something far away. Oh, yesterday. Запах женщины моей. Я хочу остаться с ней, с ней. До конца моих дней запах женщины моей. Я хочу остаться с ней, с ней. До конца моих дней я хочу остаться только с ней. Она как тропики мой снег, она лишь тропики на мне. Хочу ее сейчас, хочу ее везде. Она как будто самолет, я ее единственный пилот. Водоворот, лазурный лбур. Берег нас зовет. Qarang, bu yerda chiroyli zo'r salat tayyor bo'lyapti. U yerda bu yerda esa niqob, butem chiroyli bo'lishga tayyorgarlikda. Nimalar soldingiz? Qanaqa qildingiz? Qanaqa tayyorladingiz? Bu juda ham ekonomni variant. Uyda unim bor, bunim yo'q deyishga hojat bo'lmaydi. Tuxumi sarusiga bananni yarimini qo'shamiz. U yog'li yuzligi to'g'ri keladi. Aralashtiramiz. Ha, smetana arrasini. Demak, bananni tuxumi sarig'i yoyiga tuxumi oqi sarig'i bilan banan yog'li yuzlagi. Tuxumi oqi bilan banan quruq yuzlagi. Kechki payt uxlashdan 2-3 soat oldin 15-20 minutga niqobimizni yuzga qo'yamiz. Shu yaxshi, shu kechqurun yaxshi bizga ko'proq ertalab ham. Va yosh farqi yo'q. Yo'q, yosh farqi yo'q. Hammaga mumkin. Ha, ham uvlajnyat qiladi, ham oqartiradi.
ajinlan tushini oldini oladi. Xullas har tomonlama zo'r. Xullas qoldi shekilli. Taomimiz tayyor bo'ldi. Marhamat. Musiqa qanaqa musiqa sadosi ostida biz ovqatga borishimiz kerak. Hozir ramayon boshlaydi bizga. Gitarani qo'yib qo'yishingiz bo'ladi. Marhamat. Mana shu yerda o'tiraveringlar birodam bemalol. Hey. Taomimiz tayyor bo'ldi, to'g'rimi Feruza opa? Hoppa to'g'ri. Lekin ko'rinishini. Bay. Endi erkak kishidan boshlanadi. Albatta. Biz ayollarimizni hurmat qilamiz. Lekin ayollarimiz ham bizni hurmat qilishadi. Ana shunisi meni quvontiradi doim. Xo'sh, aytingchi, Farux Fazil, siz tovuq go'shtini yaxshi ko'rasizmi? Albatta. Albatta. Yaxshi, sanchiq bering yana bir. Tovuqchi sizni yaxshi ko'radimi? Sanchiq o'zim bilan olib kelganman. Ha, shunday. O'zing bilan berasan sanchiq. Yaxshi. Bo'lmadi, yur. Iron xurmosidan tovuqli taom. 1 bosh piyoz, 1 kg tovuq qanoti, 200 g iron xurmosi hamda ziravorlar. Rukola va sabzavotli salat. 1 bog' rukola ko'kati, 2 dona bodring, 200 g cherri pomidori, 1 bog' bulg'or qalampiri, 50 ml limon sharbati, 50 ml zaytun yog'i hamda ziravorlar. Feruza opa, sizga kattakon rahmat. Feruza opa, Farux yoqdimi sizga? Zo'r. Taom yoqdi. Savollar aka, yeb ko'rdingizmi, juda ham shirin chiqqan. Keringlar, bunday qilamiz-da, Umidaxon. Vaqtimiz chegaralangan, o'shaning uchun ko'rsatuvimizni tugatamiz-da, ana undan keyin mamini changini chiqarib tashlaymiz. Yeyuramiz-a? Shirin taom. Vaqt ketishamizmi, yo'qmi? Shirin qo'shiq bo'ldi, men o'ylaymanki, endi bu yog'iga chiroyli bir raqs bilan ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Sevimli kun barchaga muborak bo'lsin. Ko'rishguncha. Raqs sevib, sevilib yashang. Darz ketishing. Biz bilan birga. Ночером вечером ты спал, ночером вечером вечером. А света утерп я вечера довидел сон. Видел, видел, видел о тебе. О, как из сказки я впилась ты. О, позанее ты унгом пили. Байлами como si fuera el último hombre. Y enséñame ese pasito que no sé. Un besito bien suavecito, bebé. Taki, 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 real. Bale, snyata. Rahmat. Zo'r bo'ldi. Ta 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 ta